Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli körmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimiz görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri huzurunuza sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Avropa İttifaqının Xitay avtomobillərinə tamojna bəji qoyuşu qərarı qanunğa aylandı. Avropa İttifaqı Xitay şirkətləri işləb çıxarğan toksik avtomobillərə 35%-dən artıq qoşumça tamojna bəji qoyuş qərarını elan qılğan bolub, bunundan bi-aram bolğan Xitay dərhal narazılıq bildirdi. Amerika vazının alaqadar xəbirdə qeyd qılınışca, uzun məzgillik tayyarlıq və təkşürüşlərdən kiyin, Avropa İttifaqı Xitay rejiminin Xitay avtomobil şirkətlərə zor miqdarda tuluqlama berişdək adil bolmağan siyasətinin Avropa şirkətlərə zərbə bərgənlikdə bir qərarğa kəlgən. Avropa İttifaqı 29 oktyabr Xitay şirkətləri işləb çıxarğan toksik avtomobillərə 35.3%-ki yetidigan qoşumça tamojna beji qoyuş haqqidagi qarorini e'lon qilgan bo'lib, bu mazkur qarorning rasmiy qonunga aylanganligini ko'rsatib berdi ekan. Bu qonun e'lon qilingan kunning ertasidan tortib ijro qilinadigan bo'lib, muddati 5 yil ekan. Bu oyning 5-ida Xitoy toksik avtomobil shirkatlariga qo'shimcha tamojna beji qo'yish qarori Yevropa ittifoqida ovozga qo'yilganda 10 davlat qo'llagan 5 davlat qarshi chiqqan, 12 davlat ovoz berishdan voz kechgan. Buning ichida Germaniya bilan Vengriya qattiq qarshi turgan. Fransiya bo'lsa qarshi olganligini bildirgan. Mazkur qonunga asosan Xitoyning Piyadi, Chili qatorliq avtomobillarga qo'shimcha tamojna beji qo'yilib qolmay, avtomobillarni Xitoyda ishlab chiqarg'izgan chet el shirkatlaridan ham qo'shimcha tamojna beji elindi ekan. Mazkur qaror Xitoyni qattiq bi-aram qilgan bo'lib, Xitoy savdo ministrligi darhol bayonot e'lon qildi. Bayonotda Xitoyning barliq chora-tadbirlarini ishqa solib, Xitoy shirkatlarining qonunli huquq manfaatini qo'g'daydiganligi da'vo qilindi. Xitoy hakkerlarining Trampni nishonlaganligi oshkorlandi. Amerika prezidentlik saylimi yaqinlashayotgan bir mazgilda Xitoy hakkerlari Trampni nishonlagan bo'lib, uning yanfon sonliq ma'lumotlarini qo'lga tushirishga urinğan. Amerika vazining 29 oktyabr xabar qilishicha, bu ishdan xabardor kishilar Xitoy hakkerlarining sobiq prezident, navbatdagi prezident nomzodi Donald Trump va uning saylam sherigi Kengash palata a'zosi James David Vanis ishlatgan yanfondagi sonliq ma'lumotlarni nishonlaganligini oshkorlagan. Xabardor kishilarning aytishicha, tekshiruvchilar qaysi aloqa uchurlarining telegraf sistemasiga murakkab singib kirish natijasida o'g'irlangan yoki ko'zitilganligini aniqlashga tirishmoqda ekan. Bu masala navbatda davomlashayotgan va intayin sezgur davlat bexatarlik telosi bo'lg'achqa, mazkur kishilar ismini oshkorlashni xohlamagan. Bildirilishicha, prezident nomzodlari va ularning xizmatdoshlari ishlatadigan yanfon haqidagi uchurlar istixborot xodimlariga nisbatan oltin koni hisoblanadigan bo'lib, kimga telefon qilganligi, kimga uchur yo'llaganligi, kishilar bilan qancha qatim aloqalashganligi qatorliq uchurlar Xitoyga o'xshash raqiblar uchun qimmatli ma'lumot ekan. Agar hakkerlar uni vaqtida ko'zlaydigan bo'lsa, bu aloqa uchurlari texamo foydali omilga aylandi ekan. Aloqador amaldorlarning aytishicha, bu hafta Trump va Vanisni o'z ichiga olgan hukumat ishchi sirtidagi nurg'un kishilarning telefoni Xitoy hakkerlarining Verizon telefon sistemasiga singib kirish natijasida hujum nishoniga aylangan. Demokratlar partiyasi mo Xitoy hakkerlarining nazorat obyekti bo'lib, bularning ichida navbatdagi muavin prezident va yangi navbatlik prezident nomzodi Kamala Harrisning safarbarlik faoliyatidagi xizmatchilar, shundaqla parlament binosidagi ko'p sonli amaldorlar va New York Kengash palata a'zosi Chuck Schumer qatorliq taniqli shaxslar muborakkan. Xitoy dengiz osti josusluq uskunalarini bayqaganligini da'vo qildi. Xitoy Chonqur dengiz ostida paraxot va mayaklarni bayqaydigan josusluq uskunalari bayqaganligini da'vo qildi. Amerika vazining xabar qilishicha, Xitoy bexatarlik ministrligi 29 oktyabr munosabatlik tarmoqlarining dengiz usti va dengiz ostida josusluq uskunalarini bayqaganligini, bu uskunalar chet el suv osti va suv usti paraxoti va mayak qatorliqlarni bayqaydigan hamda yetakchilik qila oladigan josusluq uskunalarini o'z ichiga oladiganligini, Xitoyning Chonqur dengiz bexatarligiga va davlat bexatarligiga ig'ir tahdid shakllantirganligini da'vo qilgan. Xitoy bexatarlik ministrligi seshanba kuni undidor hisobotida Chonqur dengizda bexatarlik to'siqi qurib chiqish to'g'risida maqola e'lon qilgan bo'lib, uzun muddat dengiz ostiga yashirilgan alohida texnikalik uskunalarni bayqaganligini, bu uskunalarning jang maydoni va muhitida oldin o'rinlashtirilish haqida uchur ta'minlash uchun o'rnatilganligini tilga olgan.
Maqalada chet eldagi josusluk va istixbarat organlarining Xitoyning dengiz davlatligini razvedka qilish va nazorat qilishni kuchaytirish qatorliq turli vositalar orqali bir qator axborot to'plash va texnikalik maxfiyatliklarni o'g'irlash faoliyatlarini qanot yoydirganligi Xitoy aloqador organlarining dengiz okean uchur sonliq ma'lumotlarga qarata josusluk qilishga ishlatiladigan har xil alohida texnikalik uskunalarni bayqaganligi bildirilgan. Biroq josusluk uskunasining qayerdan tepilganligi haqida aniq uchur bermagan. Tahlilchilarning aytishicha Xitoy bilan Amerika va uning ittifoqdoshlari o'rtasidagi suv osti paroxoti sohasidagi raqobat kun sayin keskinlashgan bo'lib, 2029 yilning oxirida Xitoy yangi bir avlod yadro energiyalik qurol saplangan suv osti paroxotiga ega bo'lishi mumkin ekan. Xitoy bilan Filippin yaqinda Janubiy dengizdagi strategik muhim dengiz yo'li doirasidagi talash tortish va zamin talabi sababidan dengiz va havoda tirkishish holati shakllangan. Xitoy navbatda Beruniy, Malayziya, Filippin va Vietnamni o'z ichiga olgan rayonlarni qoplagan Janubiy dengizning hammasida zamin da'vosi qilmoqda. BDT G'azzada ocharchilik yuz berish xavfi borligini o'tirg'i qo'ydi. BDT Dünya Açlık Plan Mahkemesi İsrailiyanın hücumu astıdaki Gazze'de devamlaşıbatkan insani krizisi qarata ciddi tedbir kullanılmasa bunun yakında açarçılıkı ayınlıp getiş ihtimallıqı barlıqı haqqıda agahlandırdı. Merkezi İtalya'nın paytaxtı Rimgı caylaşkan BDT Dünya Açlık Plan Mahkemesi yazma bayanatı ilan kılıp Dünya Açlık Plan Mahkemesi Gazze'deki devamlaşıbatkan insani krizisinin ciddi tedbir kullanılmagan takdirde yakında açarçılıkı ayınlıp getiş mümkinçiliki barlıqı tuğursu da agahlandırdı. Qish yaqinlashgan sari G'azzaga kirgizilgan oziq-tolik va boshqa muhim insoniy yordam materiallarining yetarsizligi fojialik oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin deganlarni qayd qildi. Bayonotda BDTning oziq-tolik bexatarligini bosqichlar bo'yicha turlarga ayirish tizimisi IPC'ning mush oyining 5-ida e'lon qilgan dokumentida noyabr oyigacha G'azzadagi nupusning 90%dan ko'prakining ig'ir oziq-tolik yetishmaslik xavfiga duch keladiganligini o'tirg'i qo'yganligi tilga olingan bo'lib, G'azzaning shimolidagi vaziyatning barg'osir nachorlashayotganligi, sharoit yaxshilanmagan taqdirda ocharchilikning zarbasiga uchraydiganlarning texamo ko'payib ketish ehtimolligi borligi eskartildi. Bayonot yana G'azzaga kirgizilgan insoniy yordamlarga qo'yilgan cheklamalarning nihoyatda og'ir ekanligi, oktyabr oyida faqat 5000 tonna oziq-tolikning G'azzaga yetkazilganligi, buning dunyo ochlik bilan mahkamasining yordamiga tayindigan 1 million 100 000 kishi uchun zarur bo'lgan asosiy oziq-tolik yordamining faqat 20%iga to'g'ri keldiganligi qayd qilindi. BDT dunyo ochlik bilan mahkamasining G'azzaga jiddiy ehtiyojli materiallarni yetkazishga tayyor ekanligi, ammo texamo ko'p chegara ig'izlarining uchuq va bexatar bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumida 4 kishi hayotidan ayrildi. Rossiya qismlarining Ukrainaning Kharkiv shahriga qilgan hujumida 4 kishi hayotidan ayrildi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Rossiya armiyasi Ukrainaning eng cho'ng 2 shahri Kharkiv va Kiyevga kechki vaqtida hujum qilgan. Kharkiv shahar boshlig'i ijtimoiy taratqo hisobidagi bayonotida shaharning Osnoyaniskiy rayoniga qilingan hujumda 4 kishining hayotidan ayrilganligini bildirgan. Poytaxt Kiyevning shahar boshlig'i Vitali Klichko Rossiyaning uchuvchisiz aeroplanining etib tushirilganligini e'lon qilgan. U etib tushirilgan uchuvchisiz aeroplan parchalari sababidan rayonda 4 kishining yaralanganligini, bir bino va ba'zi avtomobillarga o't ketganligini bildirgan. Hürmetli körmelerimiz, şuna kalı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ayetki programımızı görüşürüz. Aman boğayızlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.